Judayam yaxshi Турецкий ishlabdi garmdorilar. bularni, zo'r Xudo xohlasa. ishlabdi. Assortimentlarimiz ko'p. Zo'r. Uyligi. Bu ananaslar qanchadan Yig'ilishigi. bo'lyapti? U ananaslar hozir 20 ming so'mdan, sifati zo'r. Ichida 10 ta кольцо bo'ladi. Срок lari yaxshi. Срок lari 2027-yil, 2028-yilgacha sifatlari zo'r. Hozir xaridorlarga shunaqa chegirmani yo'lga qo'yganmizki, hozir 200 ming so'mlik xarid qilgan har bitta xaridorga O'lizor do'konimizga kelib подписка bo'lgan bo'lsa, 200 minglik xaridligiga har bittaligiga сухой завтрак qo'shib beramiz. Mana сухой завтрак imizdan. Mana kichkina mana сухой завтрак imizdan qo'shib beramiz. Har Bonusi bitta bormi? Ha, bonusi bor. Hadya qilib beramiz. Xohlagan Mana narsangizni bolalarim olasiz. mazza qilib yeydi shokoladli. Bu Xohlagan judayam narsangizni zo'r. 200 ming so'mlik xarid qilasiz, mana shu narsani Zo'r ekan. hadya sifatida qo'shib beramiz. 1-oktyabrgacha bu aksiyamiz davom etadi, xudo xohlasa. Bo'ldi, bo'lmasa bonusga ega bo'lib ketar Xudo ekanmiz xohlasa, unda. kelaverasizlar, xo'p. Olamiz.